Assalomu alaykum aziz do'stlar. Qaynoq xabarlar, transfer yangiliklari va ajoyib yangiliklar bilan sizlar har doimgidek Eurozbu futbol kanaldasiz. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin bitta like va kanalga obuna bo'lishingizni iltimos qilib qolamiz. Biz esa videoni boshladik. AGMK o'rtoqlik o'yinida nomdor raqibiga mag'lub bo'ldi. AGMK jamoasi Dubaydagi yig'in doirasida Birlashgan Arab Amirliklarining Shabab Al Ahli klubiga qarshi maydonga tushdi. Rashid Stadium o'yingohida bo'lib o'tgan mazkur bahsda vakillarimiz 2-0 hisobida raqibga imkoniyatni boy berdi. Uchrashuvda gollarga Guillerme da Silva 2-chi daqiqada va Alash Bahi 84-chi daqiqada mualliflik qildi. Eslatib o'tamiz, ayni damda Shabab Al Ahli jamoasi Birlashgan Arab Amirliklar chempionatida 3-chi o'rinda bormoqda. Eldor Sakayev Mashalda ish boshladi. Superligadan Pro Ligaga ravona bo'lgan Mashal klubi texnik shtabida o'zgarish yuz berdi. Jumladan klub matbuot xizmati shunday xabar qiladi. Yangi mavsumga tayyorgarlik ko'rayotgan Muborakning Mashal jamoasi o'ziga yangi texnik direktor tayinladi. Endilikda 59 yoshli tajribali mutaxassis Eldor Sakayev jamoaning texnik direktor lavozimini bajaradi. Ma'lumot o'rnida 59 yoshli mutaxassis Eldor Usmanovich Navbahor, Oqtepa, Andijon va Yangiyer jamoalarini boshqargan. Endilikda Eldor Usmanovich Mashal futbol klubida faoliyat olib boradi. Eslatib o'tamiz, bugunga qadar Mashalning texnik direktori vazifasida Dilyaver Vaniyev ishlab kelgandi. Belarusiyaning Energetik BGU bosh murabbiyi lavozimini tark etdi va O'zbekistonda ish boshlaydi. Muxlislar uchun kutilmagan yana bir yangilik. Belarus chempionati vakili Energetik BGU jamoasida murabbiy o'zgardi. Shu vaqtgacha klubda faoliyat yuritib kelgan mutaxassis Vladimir Belyavskiy lavozimini tark etdi. Bizga yetib kelgan ma'lumotlarga ko'ra, Belyavskiy Odil Ahmedov futbol akademiyasi avvalgi Odil juniorda bosh murabbiy sifatida ish faoliyatini boshlaydi. Ushbu murabbiy Jasur Yaxshiboyev, Shahboz Umarov, Ilya Shkurin kabi futbolchilarning rivojlanishi va kuchli klublarga yo'l olishida jonbozlik ko'rsatgan. Minskliklar matbuot xizmati mutaxassisga minnatdorchilik bildirib, uning o'rniga Pavel Rodnenko tayinlanganini e'lon qildi. Belarusiyadagi legionerimiz Shahzod Ubaydullayev Neftchiga o'tmoqda. Farg'onaning Neftchi klubi yangi mavsumdan oldin o'z tarkibini kuchaytirishda davom etmoqda. Bizga ma'lum bo'lishicha, o'tgan yilni Belarus chempionatida o'tkazgan hujumchi Shahzod Ubaydullayev yangi mavsumni Neftchi klubida o'tkazadi. Ma'lumot uchun Ubaydullayev bungacha Mash'al, Andijon, Metallurg, Shaxtyor Soligorsk, Belarus, Energetik BGU, Belarus kabi klublarda o'ynagan. Aziz do'stlar, hozircha yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videoda uchrashguncha xayr, sog'omon bo'ling.